Turizmda bizni imkoniyatimiz cheksiz. Men bugun qadirdon birodarimga ertaga mana Buxoroga birga billa boramiz. Men artib berdim. Kelajak kelishida xudo xolasa biz men Xiva to'g'risida gapirdim. Qo'qon to'g'risida gapirdim. Marg'ilon to'g'risida gapirdim. Har bir mana shu bu mana shu buyuk turk millatlarining vatani bu. Nimaga aytsangiz biz endi birlashishimiz shart va mana shu birlashuvimizni biz o'tgan safargi yig'ilishda uchrashuvda birodarim bilan ko'p narsalarni gaplashuvdik. Mana shu turkiy zabon, turk tillari mamlakatlari to'g'risida. Menga meni qadirdon birodarim aytdiki, ofisni oldida Turkiyada O'zbekiston bayrog'i yilpiramayapti. Men juda qiynalayapman dedi. Shuning uchun birodarim qiynalmasligi uchun men rozi bo'ldim bayroqni ilib qo'yishga.